بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم عزيزلرم قدردانلرم سيزلر بلن yana bir didorni nasib etgan Allohimga hamdu sanolar bo'lsin. Tansihatlikda, farovon kunlarda omonlikda uchrashib turganimizdan g'oyat mamnunman. Azizlar, bilasiz, bugun ancha tezkor, ancha shiddatli zamonda yashayapmiz. Buning yaxshi tomonlari ko'p. Yaxshi tomonlari ko'p bo'lgani kabi salbiy jihatlari ham talaygina. Sal ehtiyotsizlik tufayli qilgan nojo'ya harakatingiz bir pasda dunyoni zabt etib tarqab ketishi yoki g'araz niyatli kishilar qo'liga tushib qolsa, o'zingizga qarshi ishlaydigan qurol bo'lib qolishi hech gap emas. Azizlar, birgina misol. Nafsiga qul kimsalar zamonning shiddatidan, internetdan pul topish manbai sifatida foydalanayotganliklari hech kimga sir emas. Ijodiy guruhimiz tomonidan tasvirga olingan bugungi novellamiz aynan ana shunday pul desa har bir qabihlikdan qaytmaydigan kimsalar haqida. Urshonaning ehtiyotsizligi ortidan kelgan voqealar sizni befarq qoldirmaydi. Yaxshisi juda qiziqarli va ibratli novellani tomosha qiling. Xulosalaringiz, taassurotlaringiz haqida novelladan keyin albatta fikr almashamiz. Marhamat, tomosha qiling. Oyjon, esingizdami? Institutga kirganimga rosa afsuslangandim, pushaymon yegandim. Ha, esimda. O'sha paytda tashab ketaman andudi. Yaxshiyam siz bor ekansiz, oyjon. Bolamga qarab turdingiz. Mana o'qishni ham bitirishimga ozgina qoldi. Hashpash deguncha mana o'tib ketdi, ko'rdingmi? Yaxshiyam o'qigan ekansiz. O'sha bir yilgina qoldi. Oyjon, kuyovingiz ham rosa xursand. Sizga rahmat aytadilar har doim o'g'limga qarab turganingizga. Baraka topsin. Oyjon, men ham bora qolay, uyga borib hali ovqat pishirishim kerak. O'g'lim qayerda? Ha, o'g'ling hovlida. Ustani atrofida g'irillab aylanib yuribdi. Usta? Qanaqa usta yana? Ha, taniysan. Sinfdoshing Zafar bor-ku? O'sha. Ha. Oshig'im Zafarmi? O'zi ham 10 marta sochib yorganda esingdami? Gapirmang. A kelgan zahoti sen so'radi. Rostdan. Qizingiz yaxshimi? Yaxshi yuribdimi dedi. Ha, mayli. Uni qo'lidan hech narsa kelmasdi. Qanaqa qilib ustalik qilayotgan ekan u? Ha, qiyin ish emas. Xo'lilarni bir oqlab, yengilayman dedilar. Dadang gaplashib kelibdilar. Ha, ukeni o'g'liga aqiqa to'y qilmoqchi edik. Xo'lilar sal epaqayga kesin dedilar. Ha, yaxshi. O'zi devorlar ham ancha eskirib qolgandi. Yengilab olasiz, oyijon. Ta'mirlab chiroyli bo'lsin deymiz-da to'yda. Ha, mayli. Oyijon, unda men yo'lga yengiroq kiyim kiyib olay. Keyin keta qolaman, oyi. Maylimi? Mayli. Xo'p. Boraqa tezroq ovqatingni qil. Xo'p, oyi. Mayli, xo'p. Zafar, qalaysan? Ye, sinfdosh.
qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing qanaqa charchayapsanmi? Zo'r. Rahmat. Bolalaringiz bilan tanishib oldim. Juda ham sho'x ekan-a. Ha, o'zimga o'xshashadi. Ha, shunaqa. Qalay u yodigilar yaxshi? Yaxshi, rahmat. Hamma yaxshi. Ha, yaxshi. Anaqa telefon nomeringni bera olmaysanmi? Ha, Zafar, bilasanmi? Qalayga yana notor uchunmi? Erim ozgina rashqi kuchliroq. O'shanga. Qizimiz, ha, endi senga telefon qilib gapotmayman-ku. Sinfdoshlar guruhimiz bor. Shunga qo'shib qo'ymoqchi edim. Bu yerda qizlar ham bor. Ha, unda bo'lsa yozib ol. 90-li. 90-li, aha. Dadasi. Dadasi. Ha. Ovqat qilmoqchi edim, yog' qolmabdi. Shunga Qo'y, tugadimi? Ha. Sab tejab ochlasam bo'larga. Pul yo'q. Salom berdik, Ruxsonaxon. Salom. Yaxshimisan? Yaxshi. Kim bu? Men Zafarman. Zafar, qalaysan, tuzumisan? Yomon, juda ham. Tinchlikmi, nega? Bilasan, seni ko'rdim-u, dardim yangilandi. Jinniroqmi bu bola? Mayli. Hozir bitta SMS yozaman. Nafaqat telefonda gaplashasan, balki uchrashuvga chiqishga ham rozi bo'lasan. Senga yomonligim yo'q. Bir ko'rishsak bo'ldi. Biror joyda uchrashaylik. Tuya hammom orzu qildi-ku. O'zini kim deb o'ylayapti? Odamlarga hayronsan. Bu yana Telegramga kir, bir video jo'natdim. Bu videoni tarqatsam bilasanmi nima bo'lishini? Video. Tushunmadim. Qachon olishga ulgurdi? Voy iflos. Voy odammas ekan-ku bu. Axir ahmoq, man ahmoq. Nima qilib qo'ydim? Iflos ekansan, odammas ekansan. Endi nima qilaman? Sharmanda. Ertaga kunduzi 11 da ko'rishamiz. Nima? Erimga nima deyman? Nima degan odam bo'ldim? Sharmanda bo'ldim-ku axir. Yeah.
Kel kusam, otur. Nima qayerda turibsan? Qo'rqma, yeb qo'ymayman. O'tir sen-chi endi. Va'da beraman, qo'lim uchun deb qizmayman. Men ham haromdan qo'rqaman. Vijdonim qiynaladi. O'tir. Xo'sh, nima deysan? Sen ruxsoringga to'yay dedim-da. To'g'risi, umuman hayotimda ma'no yo'q. Bitta yotish mirza turish. Na bir qo'lim bitta ishga boradi. Na ayolimga ko'ngil bera olaman. Nega chaqirding meni? Nimaga bo'lardi? Husn jamolingga to'yish uchun. Nimaga bunchalik qo'rqasan? Aytdim-ku, senga qo'lim uchun ham chaqirmayman. Nima qilyapsan? Ha, nima? Sog'inganini ko'rib yotaman. Yaxshi chiqdi. To'g'risi, seni unuta olmadim. Hayotim zahar. Na qo'lim ishga boradi, na ko'zimga uyqu keladi. Buni ustiga ishlamaganimdan keyin to'g'risi pulim ham yo'q. Bugun xotirim ham gapirdi. Uyda non yo, u yo, bu yo, kartoshka yo deb qoldi. U bilmaydi eri bu holatda juda ham qalban yonayotganini. Menga oson tutib bo'lmaydi, Ruxshon. Men buni ol. Nima bu? Menga ham? Ha, senga. Nima, men senga tilanchiman? Olib qo'y. Menga qara. Meni umuman uchrashuvlarga chaqirma, tushundingmi? Keyin ana videoni ham o'chirib tasha. Bo'l. Mana qarab tur. Mana o'sha video zo'r chiqasa, lekin uzr. Mana qara. O'chiraymi? Ha. Meni umuman bezovta qilma, tushundingmi? Baribir zaharda chiroyli bo'lsa ham. Hali ko'p ko'rishamiz, go'zalim. Assalomu alaykum, tata. Va alaykum assalom. Pul yo'q deyotgandingiz-ku, bularni qayerdan oldingiz? Qayerdan olardim? Ish topdim, ishladim. Hech kim o'ynatib pul bermaydi-ku. To'g'ri. Yaxshi ish topganga o'xshaysiz-a, chiqib ketganingizga ko'p bo'lmagandi. Birpasda shuncha ro'zg'or. Yaxshi ish topdim. Agar o'xshab turadigan bo'lsa, yaxshigina pul ishlab olsam bo'ladi. Voy. Zo'r bo'pti. Siz o'tiring hozir, ovqat tayyorlayman birpasda. Bo'pti. Ana ichida go'sht bor. Kartoshka bilan qovurib olib chiq. Xo'p, bo'ladi. Ke o'g'lim, kir. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom, bolam, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mayli, bora qo'y, kiyimlaringni almashtir, xo'p? Ha, bo'ladi. Qayerdan kelyapsan? Haligi o'qishimga borgandim, kitob kerak bo'lib qolgandi. Rostdan kitob qidirdingmi? Ha, kitob. Faqat shu topolmadim. Unda namuncha bu o'ynashinikidan kelayotgan ayolga o'xshab dodiraysan. Voy. Bu nima deganingiz, dadasi? Mayli, men ovqatga qarang. Hozir ovqat tayyor qilaman. Mayli, tezroq ovqat tayyorla, qonim ochib ketsin. Xo'p, xo'p. Sevgilim, yaxshimisan? Ovozingni eshitadigan kun bor ekan-ku. To'g'risi, juda ham sog'indim.
Seni ko'rgan kunimdan buyon umuman halovatim yo'q. Nimaga telefoningni ko'tarmayapsan? Sog'inib o'lay deyapman-ku. Haligi uyda tozalayotgandim, eshitmay qopman. Ha, shunaqami? Men bo'lsam, ataylab olmayapsan deb o'ylabman. Jonim, ko'rishaylik. To'g'risi juda ham sog'inib ketdim. O'sha kunga tushgan rasmimizga qarab yotibman. Endi baribir rasmda. O'zingni juda ham sog'indim. Ertaga yana o'sha yerda ko'rishamiz, xo'p? Chiroyli ko'zlaringga bir to'yib-to'yib tikilay. Alo. Nima gindamaysan? Ertaga o'sha soatda o'sha joyda ko'rishamiz. Tushundingmi, jon? Ha. Men 15 daqiqa qoldim, borib kutib turaman. Tag'in kelmaydi, nima qilaman, borib deb yurmagina. Keyin kutaman. Xo'p, tushundim. Keyinchi, men uni videoni o'chirmaganman. Birga tushgan selfiyimiz ham turibdi. Agar eringga yuborsam, laqqa ishonadi. Oqibati nima bo'lishini o'zing yaxshi bilasan. Shunchun kemay qolmagan. Menga qara, mendan o'zi nima istaysan? Obbo. Ertaga kelasan, ko'rishib gaplashamiz dedim-ku, bo'ldi. Tushundingmi? Bo'pti jonim. Assalomu alaykum. Juda ham sog'indim, ertaga ko'rishamiz, xo'p. Kim bilan ko'rishmoqchisiz? Anaqa. Bitta usta bilan gaplashdim. Shaharga borib ishlab kelyozgina. O'zing aytding-ku, ro'zg'orga pul kerak-a? Ustaga? Ustaga sevgilim, jonim demasangiz kerak. Tushunmadim. Nima sen gap poyladingmi? Nima xo'jayinchilik qilmoqchimisan? Na ishlaysiz, na bir so'm topib kelasiz. Na ro'zg'orga qarashasiz, yana o'ynash topganingizga o'ylayma. Menga qara. Menga bunaqa gapirma. Tushundingmi? Agar yana bir marta shunaqa ohangda gaplashadigan bo'lsang, urib o'ldirib qo'yaman. Menga qara. Boshqa uchrashishga kela olmayman. Erim bilib qolsa o'ldiradilar meni. Nima qilyapsan? Oma rasmga. Qanaqa iflos insonsan? Shunaqa odam ham bo'ladimi? Senga gapiryapman. Sendan faqat seni ko'rib turish xolayman, xolos. Nima? Qo'lim uchun ham tekkizmadim senga. Yoki tegajolik qildimmi? Shunchaki ko'rsam bo'ldi deyish nomardlikmi? Sen tushunmayapsan shekilli, ya? Meni oilam buzilib ketadi deyapman. Meni oilamish. Seni deb qo'lim bitta ishga bormayapti. Har doim xayolimdasan. O'z seni ko'rmaganimda balki yaxshi yasharmidim. Yo'q. Baribir menimcha bo'lmasdi. Chunki sevganidan ayrilgan odamni xayoli baribir o'shanda bo'lar ekan. Na yeganida, na topganida baraka bor. Menga juda ham qiyin. Buni sen tushunsang edi. Men ham odamlarga o'xshab o'zim oilam bag'rida baxtli yashash xolayman. Lekin sevgi azob beradi. Tushunarli. Ma, ol. Tilla. Sotsang ancha pul bo'ladi. Faqat iltimos. Meni tinch qo'y, eshitdingmi? Boshqa umuman bezovta qilma meni. Kam u. Mayli. Yana ko'rishamiz. Nima bo'ldi qizim, gapira qolsang-chi? Deganingdan biri yig'laysan. Yuraklarimiz siqib oldi axir.
Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Gapir. Tinchlikmi o'zi? Tinchlikmasdi, oyi. Nima bo'ldi? Ering bilan urushdingmi? Yo'q. Erim bilan urushganim yo'q. O'sha kuni siz oldingizga kelib ketganimdan keyin umuman kunim tinch o'tayotgani yo'q, oyi. Qaysi kuni? Ana kuni o'qishdan qaytgan kuningmi? Ha, o'sha kun. A nima bo'ldi? Ana iflos Zafar. Zafar? Qo'rqitma, nima qildi u Zafar? O'sha kuni o'qishdan kelganimdan keyin shoshganimdan kiyimimni o'sha Zafar ishlayotgan oynani oldida almashtiribman. O'sha iflos kiyim almashtirib olganimni videoga olibdi, oyi. Voy o'lmasam. O'sha videoni menga jo'natdi. Agar men bilan uchrashmasang, o'sha videoni internetga tarqatib yuboraman dedi. Oyi, qo'rqqanimdan borib uchrashdim. Keyin o'sha iflos bilasizmi nima qildi? U bilan uchrashgan paytim birga turganimizda shartta rasmga oldi. Endi o'sha bilan ham tahdid qilmoqchi. Voy iflosi. Shunaqa qildi degan. Hozir yonidan kelyapman. Bezlarcha pulim yo'q deydi menga. Qo'limdagi tilla uzugim yechib berib yubordim, oyi. Boshqa ilojim qolmadi. Voy iflosi. Maraz. Mauna, yovvoshgina bola deb o'ylabman. Axir sinfdoshing edi-ku. Ber. Nomer bormi? Berman, telefon qilaman. Voy iflos. Maraz. Bu nima qilgan? Voy shuk. Alo? Zafar, iflos, erkakmisan? Shunaqa ham qilasanmi? Hayvon. Men seni shunaqa deb o'ylamagandim. Yaxshimi hisobi? Xotirasga balo bormi? Insofsiz, shunchalayam uyatsiz bo'lasanmi? Axir, men sendan kutmagandim. Hammadan kutsam ham sendan kutmagandim. Qizimga nima qilyapsan? Tushunmadim. Ha, nima qildim, opa? Ruxson ikkalamiz bir-birimiz sevamiz. Mana topishib oldik. Uchrashib turibmiz. Bu nimasi yo'mi? O'shanda o'zingizlar bermagandinglar. Mana baribir topishib oldik. Akaychi, bu haqida hali kuyovingizga aytib yurmay. Qizingiz o'zi sharmanda bo'ladi-ya. Voy iflos! Sen shu darajada maraz bo'lib ketdingmi? Men o'z qizimni bilmaymanmi? Ah! Hayvon. Lekin sizning gapingizga kim ishonadi? Menda birga tushgan rasmimiz bor. Ana kuni birga yurib ketayotganimizni ham videoga olganman. Buni o'zi bilmaydi. Erini qo'liga bu rasm videolar tushsa bormi? Voy bu, rosa muammo bo'ladi. Xullas, meni bitta iluziya bilan aldamaydi. Bundan ko'ra-chi, siz qizingizga puldan ozgina qarashib turing. Chunki unga hozir pul juda ham zarur. Har holda uni sharmanda bo'lishini xohlamaysizmi? Mayli, sog' bo'ling. Juda ham yaxshi ayolsiz siz. Voy, menga qara. Iflos. Hayvon. Telefonni qo'yib qo'ydi. Nima qilamiz? Zafar aka. Ha?
Oyimga telefon qilib olay, telefonimda pulim qolmagandi. Tepinda yet. Zafar aka, kim bu? Kim bu? Nimaga telefonimni tutib kelyapsan? Ishing bo'lmasa kimligi bilan. Shaharga ishlagani boryapman deb ayollar bilan uchrashib kelyapsizmi? Qashna qildim. Ko'rdingmi? Yaxshi bo'ldi ko'rganing. Men shu holimda birovlarni uyda ishlab yuribman, ro'zg'or qilay deb. Uyalmaysizmi? Qo'rqmaysizmi? Kimdan qo'rqaman? Sendan qo'rqaman. Bu to'g'miga. Ko'rding buni? Bu shaharning o'ziga qarab yuradi. Sen-chi? O'zingga qaraganmisan hech? Xullas, chidasang shu. Bo'lmasa boran ekatda ko'cha. Tushundingmi? Ahmoq qizi. Xudo bir asrabdi. O'lim chora emas axir. Eng to'g'ri yo'l. Hamma gapni eringa yetish. Zafar aytgandan ko'ra o'zing yotig'i bilan tushuntir. Bilasiz-ku. Kuyov juda ham rashk qiladi. Tushunmaydi. Meni haydab yuborsa-chi? Boshqa yo'lim ham yo'q-ku qizim. Avval eringa yetib, Zafarni militsiyaga topshirish kerak. Bo'lmasa Zafar seni sog'in sigir qilib oladi. Har doim seni qo'rqitib, pul olib bermoqchi u. Shunga qo'yib berasam? Shunaqa ham iflos inson bo'ladimi? Boshqalar yetsa ishonmasdim. Oyi, endi nima qilaman? Xabar keldi. Aniq shu Zafar pul so'rab yozgan. Ha, ol telefonni. Qaltiramay men o'li oyi. Boshqadan ekan. Qarang, shunchalik qo'rqib qolganim oyi. Qizim, bunaqa axir yashab bo'lmaydi-ku. Eringa yetish kerak. Eringa yetmasang bo'lmaydi. Eringa yetib, uni qamatish kerak. Hali bu rasmda menga juda ham ko'p kerak bo'ladi. Lekin bir ikkita variant qilib chiqartirib qo'yishim kerak. Telefonga ishonchi yo'q. Buzilib qolishi mumkin. Hali ko'p ishlar qilamiz bu rasmlar bilan. Qara, ulardagi o'xshash va o'ziga xos jihatlarni matn asosida izohlang. Mana, ko'rib oldingmi? Yaxshilab qarab. Mana. Faqat xato qilib qo'ymagin, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Keyingi vazifaga o'tasan, xo'p? Haligi dadasi. Nima gapir? Gaplashsak bo'ladimi? Gapim bor edi. Shu yerda gapirsang bo'lmaydimi? Yo'q. O'g'lim, vazifalaringni o'zing qilib tur, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Xo'p, chiqaman. Yur. Chalg'imagin. Thank you.
Xo'sh, gapir. Xolaga. Ne do'dirasan? Gapira qolsang-chi. Men tushunmadim. Yig'layapsanmi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Gapirsang-chi. Xo'p. Dadasi, faqat iltimos. İltimos qilaman, men noto'g'ri tushunmayman, xo'pmi? Dadasi, aytaman bo'ldi, aytaman. O'sha kuni onamlarning uyiga borgandim. O'g'limizni olishga. Xo'p. Onamlarning uyida usta ishlayotgan ekan. U usta men sinfdoshim Zafar bo'ladi. Uyimizni devorini ta'mirlayotgan ekan. Men uyga ovqat qilishga juda ham shoshayotgandim dadasi. Keyin o'sha sinfdoshim ta'mirlayotgan oynani oldida shoshganimdan bo'ldi dadasi, kirib kiyinibman. O'sha iflos meni kiyinayotganimni videoga olibdi. Nima? Iltimos, faqat jahlingiz chiqmasin dadasi. Nima deding? Nima deding? Menga xiyonat qildingmi? Menga xiyonat qildingmi? Dadasi, xiyonat qilganim yo'q, eshiting. U menga tuhmat qildi. Agar men bilan uchrashmasang, internetga tarqatib yuboraman videoyingni dedi. O'shaning uchun uchrashdim dadasi, iltimos. Nimalar deyapsan menga? Dadasi, kechiring. Tuqqan! Iltimos, dadasi! Tuqqan, uyimdan chiqib ket. Ko'zimga ko'rinmay, iflos. Narras. O'ldiraman. Flos. Diyorjon bolam. Jon bolam. Ruxshona sizga xiyonat qilgani yo'q. Unga men maslahat bergandim. Borib eringa aytgandim. Axir uni sizdan boshqa himoyachisi yo'q-ku. U iflosdan faqat siz qutqarishingiz mumkin. Qanchalar sizdan qo'rqib ezilib yurganini bilasizmi? Nega uchrashadi? Nega boradi? A? Borib nima ish qilganini men qayerdan bilaman? Qo'rqib qolgandi bolam. Undan tashqari u o'zini sinfdoshi yomonlik qiladi deb hech ham o'ylamagan. U sizdan shunchalar qo'rqqanidan kecha o'zini o'ldirmoqchi bo'ldi. Nima? O'zini o'ldirmoqchi bo'ldi? Ha. To'g'ri eshitdingiz. O'zini o'ldirmoqchi bo'ldi. Agar u o'zini o'ldirsa nima bo'ladi? Bolalaringiz kasal bo'lib qolsa nima bo'ladi? Haydash qochmas. Avval u iflosni militsiyaga bering. O'sha iflosi. Telefon raqami bormi? Ha. Telefon Ruxshonada bor. Boring bolam. Jon bolam, eshikni oching. Bolalaringiz ko'p chidamamasin. Dadasi, eshikni oching. Ada. Keling, adajon. Adajon. Dadasi, men sizga xiyonat qilganim yo'q. Aytmaganim uchun kechiring. Menga shunchalik ishonmaysan. A? O'sha iflos o'zim ta'zirini beraman. Zafar aka. Ha. Sizni uchastka nazir so'rab kelibdi. Nimaga so'rab keladi? Yo'q debormadingmi? Dedim, aldamang dedi. Ustalardan bizga shikoyat tushgan deyishdi. Chaqiring deb turib olishgan. Chiqarkansiz. Yaramas. Ana shuncha do'posagan yetmagandek. Hal ustimdan arizam yozib yubordimikan? Bilmasam, tovlamachilik dedimi,
Shunga o'xshash. Xullas chiqing. Mana azizlar, har birimizni mulohazaga, fikrlashga chorlaydigan yana bir ibratli novellani birgalikda tomosha qilib bo'ldik. Guvohi bo'lganingizdek, osonlik bilan pul topishning, tovlamachilik qilishning oxiri voy. Birovning topganiga sherik bo'lmoqchi bo'lganlar osonlikcha erishishni ko'zlaganlar bir kuni albatta jazosini oladi. Bugun zafarga o'xshagan firibgarlar, tovlamachilarga har qadamda duch kelish mumkin. Shuning uchun ularning popsasiga, nayranglariga ishonmaslik, darhol tegishli joyga xabar berish eng ma'qul yo'ldir. Urushonaning holiga tushganlar esa eng avvalo yaqinlaridan sir tutmasligi, ularga suyanishi kerak. Unutmang, nima bo'lganida ham mehnat ortidan kelgan rizqdan a'losi yo'q. Halol mehnat bilan rizq topish va qing'ir yo'llar orqali oson keladigan boylikdan qochishning ortidan eng ulug' ne'mat xotirjamlik bor. Xotirjamlik, omad, vatan sihatlik hech birimizni tark etmasin. Xayr, omon bo'linglar.